Hamiyi salamızla. Hop, yine bugün faydalı rolikimizden bittese. Çıkıp gitmeyle. Bugün ikinci account açış. Eğer sile bilediyen bu sile. Ahırda çok ki fakti etemem. Şuna kadar fakti etemem ki sile bilmesiyle yok ki. Bilişiyle nümen desteği oradan berede. Onu alın like but biz comment ile yazıp koyuyla. Eğer sile yen kurutken bu sile yok ki browser en kırk etken bu sile. Menge patbisk bas koyuyla. Çünkü ben en de başla gelle uçuna bu rolik alamam. Sile noob'tan. Xatya bu noob'tan azgin çikota arlışıyla imkan etini beremem. Hop. İkinci account qanaqa qilib ochish mumkin. Birinchi bo'lib, bize Supercell degan narsaga ulashimiz kerak. Bunu ulash uchun, ya'ni mana ko'rayotgan bo'lsangiz, menda account bor. Hozirgi paytda juda ham kam. Nu, bor. Qaranglar, hamma bizsizga Google account nimaligini, Google account bilmagan bo'lsangiz, Google account nima deb yozsangiz, любой анақа технопаломы ёки киберузмы ошалардан бўлиб олишингиз мумкин. Хўп. Google аккаунт билан шотка ёзасизлар, яъни Gmail билан. Мисол учун, хўп. Келинглар. Ну, бунақа ёзманглар, бар бунақа Gmailim йўқ. Икки охири муно gmail.com. Шунақа қиласизлар. Мана птичка чиқди. No, ptichka chiqsa, любой joyga chiqadi. Ana qaranglar. To'r yozdinglar, 2 m mana bunaqa bosinglar. Bosganingizdan keyin mana bu yerga, ya'ni Gmail degan narsalarga, ya'ni pochtalarga buni topish oson. Gmail deb yozdinglar, Gmail. Shunaqa yozsanglar chiqadi. O'shaqa, o'sha accountingizga kod kelgan bo'ladi. Kod kelganda mana misol uchun 1 2 3 3 4 4. Ну, как бы shunaqa. Xo'p, mana parol terdim. Lubochas parol terad, agar noto'g'ri bo'lsa, mana qanaqa deydi. Noto'g'ri deydi. Nu biza tasavvur qilinglar, kirdik. Ochdi deydi. Ochish oson. Ana endi uladik. Uladik. Ulash oson. Ana endi qanaqa qilib ikkinchi account ochish mumkin? To'xtanglar, to'xtanglar. Agar sizlar biladigan bo'lsangiz, video oxirigacha ko'ringlar, zo'r faktim bor. Xo'p. Mana shunda ochganingizdan keyin bundoq qilsanglar. Nu, bundoq qilganingizdan keyin shunaqa chiqadi. Shunaqa chiqadi. Yo, men sizlarga boshqacha yo'lni ko'rsataman. Bundoq qilganingizdan keyin. Bundoq qilganingizdan keyin xo'p, bo'ladimi sizga? Xo'p, sizlarga boshqa yo'lni ko'rsataman. Mana kiramiz. To'xtanglar. Xo'p, mana bu yerda video tugmasi turibdi. Shu videoni bossangiz mana. Qo'rqmanglar, bu akkauntingizdan chiqib ketmaydi. Grad bez podkluchenie. Grad bez podkluchenie bossangiz, Brawl Stars nima boshda kirgan bo'lsangiz, nima bo'lgan bo'lsa, kod do'shnaqa bo'ladi. Menimcha chopadiganlar bo'lsa kerak, o'shancha tezroq qilardim. Nu, hozir menda kirmayapti. Nimagadir Brawl Stars mana kirdi. Xo'p. Buni ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana shu yerga ikkinchi account. Agar sizlar ikkinchi Google accountingiz bo'lmasa, prosta 40 gacha kubik olib chiqinglar, keyin boshqa yoqqa o'tsanglar bo'ladi. Boshqa yoqqa ikkinchi account qanaqa qilib o'tamiz? Eski account ketsanglar, unda bosib turib mana shunday chiqadi, o'zi bossanglar mana kirib ketasizlar. Xuddi shunaqa yo'l bilan boshqa accountga o'tsangiz bo'ladi. Ana endi men aytgan fakt. Sizlarga zo'r klub ko'rsataman, ya'ni o'zim klubim. 6 kishi onlayn, har doim onlayn bo'ladi. Mana qaranglar. 2 kun oldin eng maksimum 2 kun oldin kirmagan, u ham kirib qoladi yaqinda. Xo'p, qolganlari hammasi o'ynaydigan kiradiganlar. Kubokimiz 555 000. Bizda hozirgi paytda klub 197-chi deb o'rinda turibmiz. Ana, agar siz buni qaranglar. Shu klubga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, yaxshilab
telegramga o'tinglar, telegramga o'tganingizdan keyin shu klubni qo'yib qo'yaman. Har kuni onlayn, har kuni birinchi o'ringa chiqamiz har turnirlarda. Shuni mana 30-chi o'rin kim turibdi? 2 kundan keyin mana nima ish odam chiqib ketadi. Old News degan odam chiqib ketadi 2 kundan keyin. O'shani o'rniga Lubo odam qo'shilishi mumkin. Faqat mana shu 12 mingdan ko'p ko'pgina bo'lish kerak. Keling 13 ming qilib qo'yamiz. Eğer sanki 13 bin bo'lmagan bo'lsa, bemalol qo'shilsangiz bo'ladi. Hammaga xayr, like, podpisk, comment yozib qo'yinglar. Hammaga xayr, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, podpisk bosib qo'ysangiz bo'ladi.